Mana Sho'ja bozor tug'ruq qilyapmiz. Xolam $1000 javob deyapti. Shu javobini bir chekasini ko'rsatsin, to'rtta otni bunday sursin. Aylani galada turaversin. Ana yerga puliga pul qo'shiladi. Xalqqa gapiring endi. Haloyiq, mol sovrin bo'ladi. Ota chopolmaganlar, bo'ta qarada chopolmaganlar, menda chovoladi. Xursandmisizlar? Ey! Boshlandi. Ey, Chamchamalabad polvoni. Otlaringni minishga gapirsizlar. Sali Ergash tog'a. Naqa kelishay, ko'tarasan buni. Maka gapiring, maka. Maka kelishmagan, maka kel. Maka kelish. Yo'q ha. O odamlar tepaga men so'kadi. Vijdonlaring bormi, jig'ildonmi, maka? He tushsa tushar ya, bitta odam tushadi, edi nechta odam tepalab ketar. Tashlang. Qani, halollab. 110 ming mana shu ichida. Sen sovrinda sovrin ketdik, qimmati bo'ladimi sovrin u? Ketdi, ketdi, ketdi. Mana ketdi mana. Boshlandi akalar. Ketdi, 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 ketdi. Xo'p, ko'tar. Ha, Sol, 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 sol. Qo'shilmayapti, qo'shilamiz akalar. Sol! Ey, ossolyotuvdingiz sol. Chiqmaydi, mana shunda ko'tarasanlar. Ko'tar! Yasam kuranyaptiki. Aka, Boshlandi. burilyaptiki bir marra. Ko'tarish ana. İşte berish kerak uni. Mana beryapti-yu pulini. Bizni o'ynaydi. Mana, bu qo'ling quruq bo'lmasin, usha mana uni. Ko'tarish endi mana. Mezbahon quruq bo'lsa ham. Ko'tar! Ya mikrofoning turib turish qilib, Ha, turibdi, turibdi, gapiravering. Mo Cho'ja bozori Andijon viloyatida bitta bozor bo'lib qoldi. To'ppa to'g'ri. Eminni ot birinchi bozor 01 bo'lib qoldi. Bu ham to'g'ri. Mana u bozor ko'p tog'amizga aytuvdik, mana shu ot bozorini katta uzun kengaytirib beringlar deyapmiz, harakat qilyapmiz deyapti. Hop, Uzunroq chekkaroqqa qilib bersa, mana shu bolalar chovib, minib ko'rsatadi. to'ppa to'g'ri. Mana bitta sholpayani ichida bo'lmayapti. Shu sholpayadan ko'tarib chiqqanga bir sovrin aytdik. Bo'taqarada chopolmagan bolalar mayda bir ikki marra quvasini aytib qo'yinglar. Alloh barakasini bersin. Allohu akbar. To'y bo'lsin. Allohu Allohu akbar. akbar. Vallahi keling mikrofonimni olay endi. Ya bo'ldimi? Yetadi. Ya meni nomerimni, otimni so'ramaysanmi, Tiqnazar? Jumanazar aka nomeringizni aytib yuboring. 99ning Hop, 910 hop. 0861. Bo'ldi. Tug'ilgan kun hammasi shuni ichida. Hop. Sog' bo'lasiz. U yoqda nima gaplar? Ha, zo'r yo. Bo'ldi, Jumanazar akamizga like bosib qo'yamiz.